Жаңарды басып қоймаған адам. Өтің ай, мам. Ай, бұда іріміға жауып қойыңыз. Ay, dostlarına beriniz, dostlarına aşağıya. Yaşanar, baxtlı bunlar, qo'sha qaringlar. Dua bering, baba, dua. Kelinning oti nima deyapti? Leyla. Leyla. Ava. Ha, Leyla. Dua bering, dua bering. Leyla, ha. Dua beraman. Avvalo Xudo, azizlar, avliyolar, tavsiyalar, payg'ambarlar, o'z bolalarida odam besidan chavasi og'rimay, Chapqilab bile baxtli beradi. Babasiga, mamasiga babasiga kelin bo'lsin. Ular qizi ko'p bo'lib, hammasini yaxshi ko'rsin. Hech qanday yomon ko'rmasin. Odamlar chapqilab yurgan Xudojon sizning yaratgan bandangiz besh benim tilagan tilagim berib, Xudo tilagini berib, o'ynab kulib yursin. Kelgan kelinlarim babalariga, mamalariga ular qizi ko'p hamisha o'ynab chapqilab yursin. Qizim sizga hech bir yomonlik ko'rmasin. Amin deng aytib. Amin. Nima Apka inaga telib qo'yamiz. Mama, Xudoyjolardan tilarim. Xudoyjolardan tilarim. O'tiring. Shuni bolalarim o'z bolalarida maza-maza. Sonra oğlum bıraktı, hovlida oradan qanday yapmadım, tilayapman. Sizning yaratgan bandangiz ish qabul bo'lsin. Mening o'g'limni uylantirib kelin. Maza-mazalar o'ynab kulib, baxtli bo'lib yashab. Babaları, babaları, mamalar, baba, bizga yomonni ko'rib, ishida bizni qaradi. Hech qanday yomonni ko'rmadi. Bo'ldi endi tag'a charchab qoldingiz. Duo bering. Amin desin. Amin qing, amin qing endi. Amin deng. Baxtli bo'linglar, yaxshi yashanglar, ular qizlaring ko'p bo'lsin deng. Bo'ldi endi charchab qoldingiz. Amin deng. Ha. Mamasi ham biz, mamasi ham aytdi. Kecha aytgansiz. Aka, amin deb kelib bachalarim. Amin deysiz o'zingiz. Siz ayting, siz ayting. Siz amin qing. Allah. Siz ham bir duo bering, duo bering. Qarang. Meni to'nima kerak. Kerak, kerak. Yildiz, o'tinglar, oltita bir surib qo'yishimcha. Bobomdan oltita o'tsin. Hali keshinglar. Mana, bir yerga qaranglar. Ay, chachalar, chachalar. Ey, kelin qo'yadi. Endi bu yoqqa uyni oldiga boramiz. Chaylab qaytdi shu yerda. Endi kelinni solamiz. Aziz mehmonlar, mana Elmurod nevaram bilan Dilbar kelinimizni uyiga yana bir kelin keldi, mashg'ala qo'shildi. Yoshlar qo'sha qarisin, uyni buzib yursin, baxtli bo'lsin. Endi kelinimizning ta'zimini ko'raylik. Avval boshdan boshlayib, gunohsidan kechaylik. Salom, salom, kelin, salom. To'yga kelgan mehmonlarning hammasiga bir salom. Inasining og'asi, Qarkulakning jag'asi. Salom, salom, kelin salom. Tog'ajonlarga ham bir salom. Atlas kurak kiyishgan, yugurib xizmat qilishgan. Salom, salom, kelin salom. Xalajonlarga ham bir salom. Osmondagi yulduzday, qosh ko'zlari qunduzday. Salom, salom, kelin salom. Muhabbat ammasiga ham bir salom. Yigitlarning sardori, kelinlarning xardori. Salom, salom, kelin salom. Chori jizasiga ham bir salom. Mehmon kelsa xush degan, mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Salom, salom, kelin salom. Sayram xolalarga ham bir salom. Darvozadan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Salom, salom, kelin salom. Hamshirajonlarga ham bir salom. Chigirmanning davuday, yigitlarning davuday. Salom, salom, kelin salom. Eldar kuyovning otasining oshnalari, bobolariga ham bir salom. Qilgan tuni yarashgan, sivilaniyaga qarashgan. Salom, salom, kelin salom. Kuyov to'raga ham bir salom. Kostyum biri kiyishgan, atir duxu sepishgan. Salom, salom, kelin salom. Oshnalarga ham bir salom. Oynalarga qaragan, sochlarini taragan. Salom, salom, kelin salom. Bo'lajonlarga ham bir salom. Sochini qiyshiq taragan, qizlar o'ssa qaragan. Salom, salom, kelin salom. Kamina chakalarimizga ham bir salom. Ko'ngillarni xushlatgan, mehmonlarni o'ynatgan. Salom, salom, kelin salom. Muzikantimizga ham bir salom. Sipaga gilam to'shagan, mehmon kelsa yugurib ko'rpa to'shagan. Salom, salom, kelin salom. Xizmatkorlarimizga ham bir salom. Keling duo qilaylik, beshik to'yga kelaylik. Hammamiz birga bo'lib, yuzga kirib yuraylik. To'kin sochinlik bo'lsin, yurtimiz tinch omon bo'lsin. To'ylari to'yga ulashsin, yoshlar orzuga yetsin. Kelinjon ta'zimingizga rahmat, sog' bo'ling. Hoş geldiniz. Aç koy bir tane. Ana o'tlar qo'ygan, to'ylar o'tdi bo'lsin. Yaxshilar, aydin. Avvali Xudo, avvali Xudo, avvali Xudo, bugun bir aziz avliyo o'zing qo'lla. Ya Salom ketay, Azimxonjon o'zing qo'lla, Osmonxonjon o'zing qo'lla. Otabashirjon o'zing qo'lla, Salomxon, Qarxonjon o'zing qo'lla. Yaratgan egam Jabbor bir Xudo. Xudojonim ko'zi to'g'ri bo'lsin. Shu to'yim nasib bo'lsa, sog' salomat eson omon o'ynab kulib tarqasin. To'y ustiga to'y bo'lsin. Shu xonajonga to'yga kelaylik. Ey yashang. Sog' bo'ling. Aydangiz kelsin. Bachchani qo'shib pishirib keting. Sog' bo'ling. Jar berdim men. Assalomu alaykum. Kim o? O'tlab qo'ygan to'yda. Ana shu aydan. Cho'raga bir zat berasiz. Tinchlik bo'lsin, sog' salomat bo'lsin, yurtimizda uy ishlar bo'lsin. Jonimizdan diyorimiz bir birga o'sib tursin. Mana shu kelinning oyog'i endi shunday bo'lsin. Bugun Rossiyaning o'g'li o'g'lini uylantirayotgan ekan. Bu 2 yoshda ham sog'lik salomatlik tilaymiz. Ishlarda ustunlik, uzoq umr ko'rib, sog' o'ynab ko'p yursin, chaqalari, o'g'illari ko'p bo'lsin. Berimiz hamisha yaxshilik tilaymiz. Ey yashang. Sog' bo'ling. Aydangiz kelsin. Şunu aldınız mı? Şunu aldınız mı? Bunlar doğada da juda. O'tganda bunday yarim olmaydi. Endi bunday yarim necha o'tin bir oldi. Asanay nimadim bu chor bo'cha deb beramiz. Bu Bir Mashina mindiradi. Rahmat qol. Aytmaylarim qutlu bo'lsin. Menam ayadishini bo'lsin. Chigitcham bilan kelgan bu shapkat. Alloh qilsin. Shu uyga hamisha to'y